Narxini ayting. Hamma gap narxida aka. Donalar ichida 400 dollarlik qo'zi ko'p. Hop. Dollarga aytmay qo'yavering. So'mga aytingmi? 20 tadan bitta joyga olingan. Bitta olaman deydigan odam. Dangal gapiring chiqib tesh. Ota go'zallaridan yetib bu safar. 2 partiya gapdi-yu, lekin 2 partiya ham. Qolmonlingina deydi. Yetta lakni bosib qo'yinglar bu qo'zimizga. Qo'zi hali. Shuni ko'rsatib qo'yinglar. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bu hafta kuniga payshanba, 14 sentyabr 2023 yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan oldik. O'sha 20 ta qo'y 2 tadan bonus qilib berayotgan Elyorjon zonalardanmiz akalar. Bugungi videoda so'yganimiz 2 partiya ko'rsatamiz akalar. Bulardan keyin mana shu urug' boblaridan ketibdi akalar hozir. Mula hozir Edilbey arashalar ekan akalar. Bulardan keyin hozir bir 20 tadan bulardan keyingilar. Bulardan keyingilar akalar o'ta go'zallarini ajratishibdi hozir. Urug' bob qo'chqorlar bor ekan. Qo'zi ekan hali bularni. Asha ko'p partiyani olsizlar, chiroyli qilib syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib akalar. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Buni soni 12 ta. Buni soni 12 boshlagan akalar. Obuna bo'lmaganlar o'ng tarafda qizil pastak tugmasini bosib obuna olishni unutmanglar akalar. Bo'lmasa sizlar ko'p turmagan holda video syomkalarimiz boshlanadi akalar. Xo'p, ular aka bular yoshlari qanaqa aka bular? 7 oy 8 oy atrofida. Bular ham shunaqami kattasi? Qo'zab yana? Bitta go'zal ekan. 12 ta batta? 12 ta. 12 ta dastlabki xatgacha, 12 tadan bitta joyga olasiz. Samarqandga javob berasiz. Ikki safargilar ketdimi 20 talik? Ha, yangi yo'lga ketdi 20 talik ikkita bonus qildi. İkkita bonus qilib berdilar o'tgan safargi videomizda 20 ta yangi Toshkent viloyati yangi yo'lga ketibdi akalar. Hozir bu videoda ham bir narxlarni yoritib beramiz. O'ta go'zallaridan yetib bu safar. 2 partiya ketdi-yu, lekin 2 partiya ham. Qolmonlingina deydi. Bitta lakni bosib qo'yinglar bu qo'zimizga. Qo'zi hali. Shuni ko'rsatib qo'yinglar. Hayvanga qaraydi, qo'zchoq. Bo'y 85 chiqar. 85. Buni 90 ga yana kallalarni qaraydi. Живой bo'lsa, rasa 1 yil boqsa 2 kilo bo'lar. Garbanosdan qaraydilar, kallalardan 2 kilo qana o'rta qo'yib qo'ydi. Kallalarni qaraydi. Otalari yaxshi qo'chqor qo'shgan ekan, shikli. Nima deydi, qaray, qo'zi qolib turibdi. Oq boshidan ham bor. O'rtacha qo'zilardan bir. Buni narxlar qalay qanaqa qilib berasiz endi aka? 12 tani bitta joyga olasiz aka. Bittasi qarglara katta bular. Ikkisi baylan kattalar. Bitta ikkita olganga dastlabki bormi kommentariyaga yozishyapti. Ikkita qilib berishmayapti ko'p joylarda deyshyapti. Beraman. Bitta olganga narsaga qilaveraman. Bitta ikkita olganga ham qilib berilaveradi dastlabki. Xo'p, narxini ayting o'zingiz Elyor aka. Bir chiroyli qilib narxini ayting. Bo'ladigan qilib aytaver, ya talashmaydigan, tortishmaydigan qilib. Endi baribir aytganingizdan aka so'raladi aka. Hali aytganingiz bo'lmaydi aka. Endi buni so'ramay qo'yaverasiz mana hali nima qilib bitta butundan aytib qo'yaveraman. Bo'ladiganini. Bu kattalari ham ichidan mesela donaga uni qo'ylar 100 dollardan endi bu kattalar. Ha, 4 ta 5 ta bor shunaqasi 100 dollarlardan. Hozir qolganlar ham kattada 1 million. Yo, bilan turibdi hozir kattalar. Ha, mashinalar 12 tani 3 million dan qilib beraman. 3 million sindan. Bir joyda. Mana kim donaga mana 300 dollardan. Mana, ha? Hozir aytdim. Bo'laygan, o'ziga va 4 ta bor shunaqa. 3 milliondan nima? Ashlar ichida ketaversan, aka, o'tib bering 3 milliondan, aka. Aytdimmi, so'ramaysizmi, aka? Ya, baba endi aytganingiz bo'lmaydi-ku. Bo'pti, videoda so'ramay, aka, oldingizga kelib, mana qo'lingizni qisib soda qilsiz, aka, 3 milliondan o'tib berasiz, aka. Bo'lsin, 1 million bo'lsa ham o'tib berasiz. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadi. Hurmatli obunachilar, ko'rsatamiz keyingi qismni. Agarlar ichkarida va shu o'ta go'zallari turibdi. O'shalar ko'rsatamiz, bo'lsa kerak. 3 milliondan o'tib berasiz-a, bularda? Telefon qilish. Donaga dastlabki qatgacha, bitta ikkita olgan. Qatgacha qilib beramiz. Samarqandgacha yetkazib beraman-da. Agarlar bemalol ekrandan nomer telefon qilaverasizlar, bo'lmasa asosiy o'ta go'zallarni ko'rsatishga degan hech kerak kiramiz. Bu o'rta sanatni Hurmatli obunachilar, qo'zilar nima deyapti? Nima? Baris urug' boblar terilgan. Ha, kelin. Bitta ko'ringlar, ichida kichigi yo'q, yoki otta bilinarli ottasi yo'q, hammasi bir xil aka. Bir xil terilibdi aka. Dumbalari hammasi urug' bo'lgan.
20 donami? Ha, 20 dona. Razvodlari ham, garvanoslari ham bir xil, albi, bunaqali serjun. Terilgan. O'zi qo'yga ahliyatga obunachilar bilan. Ha, kerak. Kallalarni qaraylar. Ahamiyat bergan odam bittada tushunadi. Qo'yni so'r. Oldi bilan keti yaltirlayapti, kelar tulab. Qatiga so'r qo'ydi. Bozza hisoralar mana mana shular bo'ladi, kelar. Soni 20 tanmi? Ha, 20 don. Soni bular yoshlari qanaqa? Yoshlari bular 8 oylik. 8 oylik bular, ha? 8 oylik qo'zilarmiz ekan, kelaymi? Shuni ko'rsataylik, ikkitasi yaqinda. Ellani qarang, hammasini mana bunga qo'yib. Tulab ketgan. Orqasini ham qarang. Bilma. Mana bu yildan keyin 1.5 ming dollarlik kashdan qo'zi qo'chib qolib kelsak bo'laveradi-da, mana shu qo'zi. Bularni qo'yganda. Mana shu 20 tanida yem ham yuradi, endi ham o'rgangan. O'zimiz boqqani olib qoladi endi. Hazratlar qo'ylachilar. O'zali to'rligidan boqqani olib qoladi qo'ylar. 20 da. Endi sotib olinyapti. Endi sotilyapti-ku. Ona yevich ham yo'q, ham zo'r. Keyin yilga biz hali urug'ga 50-60 ta tayinlaymiz. O'shunga olib qolyapti bular. Toza hisori qo'yib qutarilgan akalarimiz bo'lsa. Videoda podlesa qilib qo'yasizlar, kelar o'ta go'zallari ketdi 20 dona. Bitta qoraganda, bitta obunachimizda 20 talik qo'y olib izlab yurgan akalar bo'lsa, men tavsiya qilaman, kelar. 20 o'zi junini olishi ham shart. Elyorjonga qo'ylaysiz zo'r aka, hammaga ham narxida. Hammaga narxi ham anaqa bir boshdan shot ko'rsataveraman, albi. Bularga ham aytaveraman. Bular ham hammasi 80 dan baland. Hammasi 80 dan. Mana rassan qapdi bular. Hali ham dimmas qol, hammasi tulab, yaltirlab ketgan. Hammasi raketa dimmagan, kerak. Ahmet beringlar, osilib ketmagan dimmalari. Nima deysiz aka? Bitta 5ta sog'liq o'rog'ini ochdi. Hop, uylan qo'chqonlik qilaveradi. Uylan qo'chqonlik. Qochiraveradi. Qarang. Bo'ylari 80 dan baland, ha? 80 dan baland. Eng kichigi ham 80 hisoblayveraylik, 80 plus. 80 plus aka. Hop. Narxi nima deymiz endi bular? Na hammaga ham narxida-da. Narxini yo'lida qilib bersiz. Ha, bo'lmaganda bo'lsa 100 dollar, 200 dollarligi ko'p. Mana o'zi elbi qo'chqonlik qilyapti. Hozir mana bo'ylar qarayapti. Ya qo'ylaysiz zo'r aka, narxini zo'r qilib bersangiz bo'ldi-da, obunachilar xursand bo'lsa bo'ldi. Narxi, men aytgandan ancha qulay ish ko'rmayman. Mashina o'ta go'zal ekan. Mana tavsiya qilaman. Hammasi bir-biridan zo'r aka. Bir boshdan tanlamasam shart ko'rsatdilar. Xo'p, narxini ayting, narxini. Narxini ayting. Hamma gap narxida aka. Donalab ichida 400 dollarlik qo'zi ko'p. Hop. Dollarga aytmay qo'yavering. So'mga aytingmi? 20 tadan bitta joyga olingan. Bitta olaman deydigan odam. Dang gapiringizni qayta eshitaylikchi. Hova dollar-pollar qilib gapirmang aka, so'mga gapiring. 3 milliondan beraman. 3 milliondan beraman. 20 tadan. Bitta joyga 3 milliondan hammasi. Donaga olma. Telefon qilishaveradi, donaga kelishamiz, 3 milliondan bo'lmaydi. Xo'p, optimga o'tadigan joy bormi 3 milliondan? O'tib, hamma yo'g'ini chiroylat, hamma O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beraman. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadagi kecha 20 ta qo'ydi, 3 milliondan qo'ydingiz, hali sariqlar 2 ta bonus qildi, bularga ham bonus qilaylik. Ular kichkina edi, 7 oylik qo'zilar, bular 8 oylik. To'g'ri, ulardan katta, bularga ham bitta bonus qilaylik. Yo'q, ularda sorti bilan bularning sortining qancha farqi bor? Ya ularingizdan ona qancha katta ekan? Ular ham bir xil. Yana qo'zilarni qaranglar. Bo'ylari 80 dan baland. Ko'rasizlar, qaranglar, 15 metr uzoqlikdan olyapman, qanday ko'rgan qo'yli. Aka 3 milliondan o'tib berasiz. Qo'lingiz qisqa savdo qilsa 3 milliondan bitta joyga olsangiz o'tib berasiz. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadi. Bo'l, telefon qilsa o'tib beraman. Hurmatli obunachilar, O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqyapmiz. Sizlarga xudo xolasi dastavkalarni qilib, o'tadigan joy bu aytilgan narxda sotilmaydi akalar. Bemalol studiyaga kelib, o'rtacha qo'y boqmaymiz biz. Bejorga boqqan aytmadi bular. Ko'rib boraverasiz. O'zlariga ajratib boqishga olib qo'yishgan qo'ylariga akalar, obunachilar endi zo'rini so'rayotganlarga hali chiqarishyapti degan videosini. Xo'p akalar, bu qo'ylar qayerda turibdi desalaring, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstilni oldidan sizlar videosimga chiqarasiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar akalar.